Assalomu alaykum. Bu videoda biz Minecraft o'yinimizda qani ketdi. Avvalgi videoni ko'rgan bo'lsanglar, hoziroq o'tib ko'rib qo'yinglar. Endi esa, hoy, nima qilyapsan? Hammaga salom, do'stlar. Bu videoni ikkinchi qismi va ketdik. Like bilan obunani tirsillatib qo'yinglar. Bo'l tez. Va ketdik. Ey, narsalaringni oldingmi, mardek? Sen narsalaringni qo'y va o'lib qaytadan tiril. To'xta, senga teleport qilaman keyin. Bo'l tezroq. Qo'yma shu yoqqa tezroq. Mana menga ber. Hu hu hu. What the fuck? What is this? Do'stlar, nima qilyapti? Yordamlashib yuboraman. Ana bo'ldi. Endi hozir do'stlar, mana unga teleport qilib yuboramiz. TP ochiqcha S R T Do'stlar. Tuku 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 tuku. Hozir narsalarimni olib yuboraman. Ye, kim ochdi bu? Ye? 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 Ye, ko'rinmasmisan sen? Qasam bitta. Do'stlar, u telefonni olib o'tiribdi. E'tibor. Ha, mana ekansan u. Ha, do'stlar. Och, men sen. Bizga shakar qamishlar kerak bo'lib qoladi. Teleport qilib, hozir bitta qishloqqa o'tib qilib bilamiz kimmiz. TP ochiqcha bu yerdan nima desam bo'lar ekan? Nima Mayli. deyapsan? Qishloqqa teleport etchaksanmi? Yo'q. Qilsa bo'lmaskan. Do'stlar, do'stlar. Ha, bizda Uraverma. urdimmi? Och bo'lib qoldim. Nima yasayapsan yana? Qayiq. Qayiq? Qayiqda suzib ketamizmi? O'rtasida belkurak bo'ladi. Ye? Qanday qayiq yasadi bu? Bu qayiqda suzib ketamiz. Ye. Ye bular. Men Ey, nima qilib minadilar? Ustiga bos. Ustiga bos. Hozir makka chiqib olay, keyin bosaman. Bos ustiga. Bosyapman. Nimaga buzding? To'xta, to'xta. Sen ham o'zing yasavor. Men Juda bo'lmasa. Qanday? Mana ber. Nima? Bo'lmaydi ekan. Uraverma. To'xtab tur, kallaga bitta narsa keldi. Voy biling. Ha, sen bor joyga bor, men matlarda yuraman. Ey, ikkalamiz yo'qolamiz. Sen bor joyga qayerga borsang boraver. Bu yerdan Bu yoqqaki nimaga? Uzoqqa ketavuq. Mana bunday qilib Bu yerdan Ey do'stlar, qanday buni yurishga qora buni. Mana uni bos. Endi esa biza maunga qo'yib, mana bunday qilsak nima bo'ladi? Ikkita go'sht bor menda. Блин. Men ketdim, ey xayr. Men xohlagan joyimga boraman. Qayerdasan? Bu yoqqa kel. Lova kuni. Lova kuni. Ey men yonimga kel. Lova kuni. Qayerdasan? Lava kuni. Qayerdasan? Aytaman, lova kunini topdim men. Qayerdasan? Teleport qil. Teleport qilib bosib o'tiramanmi? Lava kuni. Ey yo'qolsak yo'qolamiz kartlarga. Ana ovqatim bor. Anasan kusen. Mana bunday qilib, mana bunday qilamiz. Tezroq, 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 tezroq. Mana. Mana. Mana uni. Tong otsa keldi. Qayerdasan? Mana boryapman. Ha, bo'ldi, ko'rdim. Yur lava ko'lning yoniga. Sal yo'q, mana shu yo'q. Qani lava ko'li? Ana, to'g'ringda yo'q. Qani? Ko'rasan, ko'rsan. Yur meni izimdan. Hozirgina mana shu yerdan keldim-ku. Voy bilan och bo'lib ketdim. Mana. To'ydim. Mana. Mana yo'q. Kelyapman. Voy o'ldim, ana o'lib ketdim. Yordam ber. Nima qilding? Do'stlar. Ye. Uzr aka, uzr. TP. Boshidan boshlash kerak endi. Blin. Ye. Do'stlar, teleport yozamiz. Mana. Do'stlar. Voy blin. Endi lava. Nimaga urasan? Ura yaxshi. Endi lava. Blin. Ana lava kuni. Men ham senga narsalar beraman. Yuri. Qani lava ko'li? Ana kichkina zombicha o'ldirib qo'ygan yonga. Skelet ham bor. Voy, creeperlarga qara bu. Ya, aka urmang, iltimos. Aka. Voy bilan akalar Voy, menga teleport qilasiz. Men borgandan keyin. Yelaring endi. Narsaning aka, iltimos, aka. Voy bilan qoch. Yarimta jon. Do'stlar, nima qilibman? Yo'q, qochish kerak bu yerdan, qochish kerak. Yo'q. Qochamiz bu yerdan narsani olib. Narsalaring, meni narsalarimni ol. Shular bilan bu yerda mana bunday qilib. Ana bo'ldi. Menga teleport qilasan endi. Hozir do'stlar. Ey, skelet otdi meni. Zo'r bo'ldi. Skelet otdi-da, pastga tushirdi. Shunda endi qo'lima telefonni oldim. Skelet otdi. Zato paydo bo'ldim. Qoching endi, qoching. Блять. Voy, блин. Блять. Zali qo'shib Voy, berasizmi? Блин. Qo'shib.